Assalomu alaykum, Vodiy bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y qo'zishqibozlari. Mana bugun hafta kuniga dushanba, 22 may 2023 yil. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekstilyonda shoxobtimchiga necha boshliq? 20 ta shu qo'zg'o chorlar udarlari ketdi. Shular sizlarga Isroil qilib videosiga qo'yamiz. Videoda o'tkazmasdan oxirigacha ko'rsalar, yebichlar, qattangi ham narxlar hamma ma'lumotlar berib o'tamiz. Kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, o'n tarafda qizil pastcha tugmasi bor. O'shni bir marta bosib bersangiz, biz chiqarayotgan videolar sizlarga SMS tarzida olib turadi. Masalan, biz video syomkamizni boshladik. Shozog'on aka, ormay aka. Qo'zlar udarlarni olib kelsiz, aka bularni. Edilvali zo'rlar kelibdi-yu, aka. Qachon keldi, aka bular? Arashanlarimiz. Qaysi shinochinchi bu, aka? Qo'zigan janavo. Qo'zigan. Chizmagan. Bular ham indan 90 qo'rargan jonivorlar o'g'likki. Bular ham 90. Qayerdan keldi, aka bular? Pishkadan keldi. Akalar, shu qo'yim bormi desa, bor deydigan qo'chqorlar kelibdi. Narxi arzon deyaptilar. Optimalarini yengil qilib beraman deyaptilar. Jonivorlar zo'rlari kelibdi. Sozog'on aka, bular endi aka yebichiga qancha sinov aka? Biroq garantiyasi bor. Biroq garantiya berishar ekan akalarimiz ancha. Hammasi dumbalarga yorma dumbalar qo'yiladi. Uqqa. Tasvir qilaman aka. Liderlari kelibdi akalar. Sozog'on aka, buni aka optim yima nechta dedingiz? 20. 20-tasini olganga necha bo'ladi sozog'on aka? Hammasini olganga bir joyga bo'lsa 3 million 600 mingdan qo'yaman. 3 million 600 ming. Kelishadigan joyi bormi aka buni? Masalan aka, ikkita zo'ridan chiqarib bering desa, nech bilan chiqarib berasiz? Urug'likka olaman ikkitasi. Zo'r olaman, 500 dollardan chiqaraman. Ikkitasi kichkinasini. Sarroq bilan. Bu arasan. Bu tushmagan narsalar qimmat olingan Qirg'izistondan. 500 dollardan qolaman aka. Aka, masalan ikkita kichkinasini olaman desangiz, o'zi kichkinasi yo'q ekan, ikkita kichkinaroqini olamiz desangiz. 3 million 700 ming. Bilmaydi, zo'r gapdi aka. Tishini ochinchi bu shozog'on aka. Eblan bo'lmayapti. Qo'zon. Qo'zzaq aka. Shuzmang. Qo'yvoraman. Shozog'on aka, masalan aka, hammasini optim olamiz. Shu Vodiy bozor olam kanalidan chiqdik desa, nech pullan qilib berasiz aka? Hammasini optim olishadi aka. Aka 3 million 400 mingdan demak qo'yiladi aka, chiqarib yuribman hatto batta. To'g'ri arzon aytdingiz narxini aka. 3 million 200 mingdan optim olishsa berasizmi aka? Yo'q. Aka, qarang, telefon qilishadi, kelishtirib yo'lida qilib bering obunachilarimizga. Akalar, tavsiya qilaman shu qo'chqorlarni. O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi bor. Bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Atsaniga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, o'n tarafda qizil tashchasi. O'shun bir marta bosib bersangiz, biz chiqarayotgan videolar sizlarga yetib boradi. Keyingi video syomkalarda ko'rishguncha. Ammo Alloh saqlasin, baraka bersin.